topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Onasin, otasin, diydorin qo'msa, yot elda yorini so'zlarin eslab, har kuni o'tkazar ketmoqni qo'msab, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, har kuni o'tkazar ketmoqni qo'msab, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Qo'ng'iroq qilganda yuragi o'rtar, qora ko'z bolasin dada deb yig'lar, qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Musofirlik yozilgan taqdirning ishi, hayot ming jumboqdir o'tmaydi tishi, bag'riga bosgudek do'stu tanishin, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, adolat aytar cho'ntagi to'lib, hammaga sovg'a salomlar olib, yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar.